Xayrli akşam, siz xizmat doirasidan tashqaridasiz. Bu yerda yaxshi kayfiyat, bahs va munozaralar va hali hech qayerda ochilmagan sirlar fosh bo'ladi. Yaqin bir soat ichida biz siz bilan birgamiz va shuni aniq ayta olamanki, umuman zeriktirmaymiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Mana odamni o'zgartirdim. Nohaqli o'zgartirdi. Og'zimni yumushni o'rgandim. Foydasi yo'lik uchun. Yolg'on gapirasiz. Yolg'on gapiraman. Men uchun qoniqarli emas. Sabab ko'p narsani aytkilari kelmadi. Rol o'ynagim kelmay qolgan to'xtamirdan kelgan. To'yga chiqmasangiz ham? Yo, to'yga chiqaman. Millionlab topsam ham to'y. Bu meni sevimli kasbim. Men o'shandan zavqlanaman. U misli olov yonib turadi. Studiyamizda Toshkentning eng sho'x qizi Dilfuza Ismoilova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlarga assalomu alaykum. Xizmat doirasidan tashqarida ko'rishib turganimizdan benihoyatda xursandman. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Sizni ko'ray deb keldim. Men ham sizni ko'rganimdan ochiq xursandman. Bayramona kayfiyatda. Aha, lekin bilasizmi, bugun siz qo'l urgan ishga hamma ham rozi bo'lavermaydi. Haqiqat detektori kursisidasiz va qo'lingizga ulangan mana shu simlar butun tanangizdan o'tayotgan jarayonni his qiladi va katta monitorga ko'rsatadi. Bu jarayonni kuzatgan mutaxassislarimiz, Nodira va Hilola, psixolog va psixoterapevtlarimiz jarayonni kuzatib, sizni savolingizni javobi qoniqarli yoki qoniqarsiz ekanligini aytishadi. Agar javoblaringiz qoniqarli bo'lsa, sizni hisobingizga pul yoziladi va mablag' to'lanadi. Haqiqat uchun pul yutib olishingiz mumkin. Pul yutish uchun to'g'ri gapiramiz. Gap bo'ldi. Tayyor bo'lsangiz biz boshlaymiz. Tayyormiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Gap bo'lishi mumkin emas. Birinchi savolim, aniqlik kiritib olish uchun Toshkentning eng sho'x qizi hamon sho'xmi yoki o'zgardingizmi? To'g'risini aytsam, ozgina o'zgarganman. Nima uchun? Nohaqliklar uchun og'zimni yumushni o'rgandim. Foydasi yo'lligi uchun. Men anaqa yaxshi-yaxshilikcha qolar ekan, yomon-yomonlikcha. O'shaning uchun lutchi xarakterimni o'zgartirib, men bu gapirganda foydasi yo'ligini bildim de, indami o'zingni bil, o'zgarni qo'y. Ishi bor kishi bilan ishi yo'q kishini nima ishi bor kishi deb yuradigan bo'lib qoldim. O'zgartira olishgani sizni alam qilmadimi? O'zgardim deganda nimalar o'zgardi? Xarakteringizmi yoki qarashingizmi yoki biroz qo'l siltaydigan bo'ldingizmi? Birinchi qo'l siltaydigan bo'ldim. Yaxshilikni hech kim bilmas ekan. Vaholanki jigaringizmi, beganami, boshqami, nima qilib, men nima qilganingiz bilan odam yaxshilikni bilish kerak-ku. Bilmayman, men odamlardan xafa, meni odamlar o'zgartirdi meni. Faqat odamlar o'zgartirdi. Nohaqlik o'zgartirdi. Vijdonsizlik o'zgartirdi. Vijdoni yo'q odamlar o'zgartirdi. Kimlar tomonidan mana shu ishlar bo'ldi? Endi insonlar dedim-ku hammasi. Aha. İnsanlar kastdagilar mı yoki tashqaridagilar mı? Tashqarida ko'proq, tashqarida. Kastdagilardan unaqa nima emas. Shartdagilik yo'qoldi mi? Shartdagilik bor, joyida uraman. Kerakli joyda. Manaqa ta'sir qiladigan odam bo'lmasa, og'zim ortib nima qilaman? Aha. Tushunarli. Aytadi-yu anu nima edi, maqol bor, it bilan g'otga qancha qilsang tarbiya, it bo'lar, eshak bo'lar, aslo bo'lmas odamiy. O'shani tarzda keltirdim. Men bilaman, Dilfuza Ismoilova har doim haqiqatni gapiradi. Haqiqatni umuman, haqiqatda hech kimni ayab o'tirmaydi. Ayamayman. Lekin biroz o'zgardim degani, demak, yolg'on gapirishni boshladingiz. Mayli xafa bo'lmasin deb. Yo'q. Yo'q, yolg'on gapirish emas, men boshda aytib o'tdim-ku. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Men aytdim, bitta narsani bildim deb olmanu boshidan. Yaxshi odam yaxshilikcha qolar ekan, yomonlik qilar. Yomon hamisha yomon bo'ladi. Min ana qiling, yillab tarbiya bering, yillab unga zo'r narsalarni misol keltiring, baribir yomonlikcha qolar ekan. Men bet oqlanmas ekan. Tushunarli. Bu shunchaki suhbatimizga kirish qismi edi. Asosiy savolga o'taman. Mayli. Ko'pchilikni qiziqtiradi sizni daromadingiz va bizni muxlislarni ham qiziqtirgan savol shu bilan bog'liq. To'ydan boshqa asosiy biznesingiz bor va u nima? To'ydan boshqa meni biznes ishlarimiz ikkita o'g'ilga topshirib qo'yganman.
Uy qurib sotishadi ishmasam. Uy qurib sotasiz. Uy kattamiz quruvchi, kichkinamizda biznes zavodlari bor, suv biznesida. Suv biznesi. Suv ishlab chiqargansiz. Suv ishlab chiqaramiz. Aha. Demak to'yga chiqmasangiz ham Yo, to'yga chiqaman. Millionlab topsam ham to'y. Bu meni sevimli kasbim. Ben o'shandan zavqlanaman. Ben o'zim muxlislarim bilan zavqlanaman. Pul menga ikkinchi darajali. Ben o'zim sevgan narsamga har doim birinchi nimani qo'yaman. U pulni qayolam qilmayman. O'shaning uchun o'zi qidirib kelaveradi. Bizneslaringizda qandaydir hamon sizni nomingiz bormi? Ya'ni u biznes aylanaveradi, sizni hisobingizga mablag' tushaveradimi? Bollada bo'lishni xohlayman. Endi men erkakta ona babushka bo'lib yurishni xohlayman. Berganlarni olib, opga, olmang, anaqa baraka endi bersin deyish eng katta mana niyatim. Eng katta biznesim shu duo qilish hozirgi kunda. Asosiy savol, oylik daromadingiz qancha? U har xil. O'rtachasi. O'rtachasi 7 ming dur, 10 ming dur, 8 ming dur har xil. Balki bo'lmasligi ham mumkin. Shu tushunarli. Xo'p, javoblar qoniqarlimi? Bu faqat to'ydan. To'ylardan. Bu faqat to'ylardanmi? To'ylarda deyapsizmi? Ha. To'y shu o'zimizning ishlarimizda keyin qanaqadir ishlatish shu. To'ylarda aslan to'ylatsam ham bo'ladi. Aha. Xo'sh. Javob qoniqarli. Javob qoniqarli va sizning hisobingizda hozircha 500 ming so'm pul bor. O'sha 7 ming AQSh dollari yoniga 500 ming so'm qo'shildi. Va biz barakatli bo'lsin. Barakali bo'lsin. Keyingi savolga o'tamiz. Xo'sh, munosabatlarni saqlab qolish uchun yolg'on gapirganmisiz? Na yolg'on gapirmayman. Munosabat saqlash uchun do'stami, yordami, farzand nimadami? Anaqa tarbiyaviy ishlarda hammi yo faqat munosabat saqlash deyapsiz? Do'stlikda masalan. Do'stlikdami? Opa singillikda. Farzand tarbiyasida, kelinlar bilan muomala qilishda. Endi yolg'on bo'lsa, misollarni qo'shib turib gapiraman. O'shalarga yaxshi bo'lsin deb albatta gapiraman. Yolg'on gapirasiz. Yolg'on gapiraman. Aha. Yolg'on, buni o'zim yolg'onga yo'ymayman, chunki o'shanga foydali bo'lsin deb, foydali anaqaga mumkin berilgan-ku bu foydali yolg'on emas. O'shani nimasi uchun, foydasi uchun yolg'on gapirib, yolg'on deyishga uyalaman bu so'zni, uni foydasiga mana shu so'zlarni ishlatishga, narsalarni misol qildirib, kimlandir misol qilib, boringki nevara tarbiyasida, farzandlarda, o'zimni, o'rtoqlarim nimasi, o'shani yomon bo'lib ketmaslik uchun emas, yaxshi masalan bittasini yomon deyapti, "Ke deyman, shuni yaxshilab qo'y" deyman. "Voy, seni rosa maqtaydi-ku. Voy, shunaqa yaxshi. Masalan, qaynanasidan xafa bo'lib qoladiganlar ko'pki, menga qara, seni rosa maqtaydilar-ku. Balki seni yaxshi bo'lsin deb qilarlar. Ketinglar, shunaqa maqtaydi" deb yo'g'i deb o'zgaradi o'sha odam. Shunaq paytlarda men gapiraman. Asosiy savolga yaqinlashamiz. Munosabatlar mana shu yoshgacha juda ko'p munosabatlar sizda buzilgan. Aha. Unda nima deb o'ylaysiz? Asosiy aybdormidi? Sizmidingiz aybdor yoki siz bilan munosabatda bo'lganlar aybdormi? Men chunki hech qachon o'zimni shunaqa balki shunaqa tug'ilganman, joy qarishdaman demayman-u, lekin men hech qachon aybdorlik ish qilmaganman shu. Mana 60 ga qarab ketyapman, xudo xolasa. Lekin bunaqa ayb haqqi siroz mana akshir varishdi. Nima desam ekan, hech qachon men noto'g'ri ish qilmaganman. Keyin xudoim, xudo xolasa umrim oxirigacha men aybdorlik ish qilmayman. Aybdor bo'lganda ekan, mana shu og'rib qoladigan bo'lib turib nima bo'ladi? Lekin aybli ish Xudoga shukr, o'zim kechqurun boshimni yasuvga qo'ygandek ekan, men o'zimni nima qildim? Qatta mana shu narsalarni o'ylaydigan yoshligimdan odatim bor. Men dil ozordan xudo bezor. Rosa qo'rqaman buni dilini ortib qo'yishi. Bu meni kasbim emas. Ko'ngilchan ayolsiz, buni bilamiz. Ana endi asosiy savolga o'taman. Mana shu ikkinchi qismdagi asosiy savol. Ha, bu ayolning ismini tilga olish ham juda qiyin-u, lekin majburman. Primadonnamiz, Yulduz Usmonova bilan hamon gaplashmayapsizmi shunda? Gaplashmayman. Nima uchun? Nima bo'lgan munosabat? Hech qanaqa narsa bo'lmagan. Shu kelamiz endi aytasiz-u, anaqa bitta tiraq bizga xotin bulg'atadi deydi-yu. Men ularga ham aytganman. Hammaga ishonaveraman. Mana bitta anaqam bor. Shu rostdan ham atroflarda ishonadiganlari ko'pmi shu opani? Men bilmayman hozir. To'g'risi bilmayman. Bilishni ham xohlamayman, qarang. Bitta anaqa borki, ko'zimga ishonaman. O'zimga ishonaman, mana ham nimamga ishonaman, kallamga ishonaman. Birovga hech qachon ishonmayman. Ular chunki sizni ko'ra olmasligi mumkin. Men bilan ularni ko'ra olmasligi. Shuna qilib, shu sabab shu bo'lgan, shu bilan ketgancha ketganmiz. Xudo xolma o'ylaymanki, ularni juda ham yaxshi ko'raman.
Yusuf Emin beni cüde yaş görürler, birbirimizi cüde yemek için oramızdan hiç kanıka yomalliği unutmayın. Şimdi hayat bu, hayat, hayatta hemen nasıl olabilir. Yaşlılar için bormadınız mı? Yok. Çakırmadılar mı? Yok, bormadım. Ege? Çakırmadım, ben bormadım. Ben karakterim şunaki. Öyle diyeyim şunaki. Lekin yomalliği anakamız yok. Korken de assalamu aleyküm. Yaşımız çıraylı. Valik mesela, artık memleki cüde her gün görüş yakınlığı yok. Ben ulan cüdeyim kurmat kılamam. Peki evvelleri cüdeyim inak bugansız. Cüvaşım inak bugansız. Ne mi buldu? Hazı yetiştirin ben ki. Anak bir sebep yok. Yok bu hayat. Hemen narsa buluşum ki. 50-100 yılgi yırkatlı acıdaşıp getirdi bizi ortalı acıdaşmıyız mı? Ya ben öyleyim ben ki hemen narsa, hemen narsa ki vaxt hakem. Aha. Hemen narsa ki vaxt hakem. Ertemez hazı 5 mitekinime buluşu da bilir. Topa doğru. Lekin hazır 30 saniyeden kendime buluşunu indi bilemez. Psikolog, psikoterapistlerimiz cevabını kabul kılıştı mı? Konukarlı buldu mu? Yok ki yok. Ben için konukarlı emas. Aha. Ben için konukarlı emas. Sebab? Sebabı cüdem köp. Hatta hareketle boşlandı. Hatiçni hatta hareketle. Çünkü uzun tane bildiri uğrattı bunu. Ko'p narsani aytkilari kelmadi va buni tushunamiz. Chunki hamma sizni taniydi, hamma primadonnani taniydi va ortiqcha qanaqadir bir gap so'zlarga yana ham urg'u berib qo'ymaydigan balkim nazarda siz aytishni xohlamadingiz. Va men qoniqarsiz deb bilaman. To'g'ri tushundim. Lekin meni aytishgan shu onam rahmatli aytganlarki şu sen karnımda çüşeyim lan hattı hareketli bol tuğulduğunca şuna kuşken sen. Tabi içken leken bor narsanı yapırdım, bor narsanı yapırdım. Baş diye etip ottum sizge, başka narsa bulmayken hiç kanak, uruş cancelle bulmayken. Yo narsanı yapırıp, yolgun yapırıp, makalama. Tufa doğru. Alda, silahını alda, broğulan alda, makalama. Borun yapırımı. Şu. Tushunarli. Lekin mutaxassislarimiz demek bu savolga javobdan qoniqishmadi. Ammo yana imkoniyat bor, keyingi savolga o'taman. Xo'sh. Lekin ochig'i men kuzatyapman, hammasi joyida. Dilfuz Ismoilovani qimirlashi bu sahnada ham ko'rganmiz, bu xarizmatichnis. Men nazarimda keyingi savol, yaxshi aktrisa edingiz. Lekin pul sabab qo'shiqchi bo'ldingiz yoki kinoga chaqirmay qo'yishdimi degan savol kelgan muxlislardan. Bunga nima deysiz? Bu men o'zim bilaman yaxshi aktrisaligimmi? Hamma biladi. Hamma biladi. Aktrisa sahnaga anaqaga chiqdimmi? Men o'sha rolni masalan aytganman, boshdan ssenariy olmayman. Bu tug'madi. Rahmatli To'xtamir degan gap yo'q rejissori. Shunda bizani uyda yig'lardik hammamiz. Shunda ko'zim yumardim. Mani rolim nimadir? Hammasida bosh rolda o'ynaganman Anvar Salimov bilan. Ko'zim yumardim, sen shunaqasan, sen shunaqa. Poyezdda yuguradigan narsalar bo'lmagan ssenariyda. Anu tandirga tegi yoqishlar, hech narsa u ssenariyda bo'lmagan. Hammasini o'zim ixtiro qilib, o'zim nima qilib Mashhurat Abbas rahmatli ustozimda o'qiganman teatral institutda Bermetlik ishimdan bilan. Mani Maksim Gorkiy kinostudiyasi kelib mani talashgan. Mafiya qiz rolga hozir Moskvaga ketib bo'tib o'tirmagan bo'lardi. O Dilfuz Ismoilov sen Toshkentlik qizi yildirib o'tirardinglar. Endi sabab To'xtamurod akam o'tganlardan keyin men İki madde mi gap yo'ni ishladikki yoqmadi. Hali geçen talablar keladi. Hali geçen nimalar bo'lib, bor yo'g'i ana oshiqlarda Rustam Sagdivga rozi bo'ldim. Rahmatli ustozimiz Murod Rajabov oshiqlarmi, nima edi? Ulfatlar. Ulfatlarda rozi bo'ldim. Yanaqa boshqa o'zim xolamadim. Men o'zi birinchi o'sha muzdramaga kiraman deganmanda keyin mana o'sha nimalar ko'rishgani mana sraz anaqa aktyor dram kinoga olishgan. O'sha qattiq harakatlarimni ko'rib yaxshi ko'rib qolishgan. Bundan zo'r aktrisa chiqadi. Endi san'atkor mana o'zimni har doim intervyularda ham aytaman. Men qo'qon qoziga o'xshab bitta joyda qolish xohlamayman. Men san'atkormanmi? Halol ishlash xohlayman. Yugurishmi, turiklarmi, sen bana o'zingizlarga guvohsizlar, yurib ketayotgan poyezd ustida manman degan uncha yuguram, yana o'zbekcha ko'yni tapichkalar, yana yugurganlarimizni qarang, oralig'i mana shunaqa, bu ham bunga ham yurak kerak. Mamlaqa bo'lar ekan usti, mamlaqa, yana to'rburchak emas, mudoy ekan deysiz, poyezd usti. O'sha mana nima desamki, mana shu o'zimga gapiramanmi, gapimga javob beraman, rol o'ynagim kelmay qolgan To'xtamurodnikidan keyin. Ko'rsam, menga yoqmaydigan narsa bor-u, men nima bo'lsa yoqmaydi. Ana endi savolning asosiy qismiga o'taman. Siz zo'r aktrisasiz. Hozir ham o'sha paytam. Gap so'z yo'q. Lekin ijodingizni boshlarida siz uchun qo'shiqlarni studiyada
o'sha paytlar umuman taniqli bo'lmagan, lekin bugungi kunda juda ham taniqli bo'lgan xonanda kuylab bergan emish. Bu rostmi? Bitta gap yo'qda o'ynaganimizdami? Bilmadim, o'sha ijodingiz. Bitta Umida Mirhamidova bilan Roshan rahmatli Muhrakani shogirdi Roshan familiyasi bilmayman, uni o'shalar aytib yetgan anu. Sen ayrilding, men ham sendan ayrilding. O'sha paytda Umida aytgan menga, Anvarga, o'sha Roshanaga aytib bergan. O'zingiz qo'shuvchilikda muallif qo'shig'im deb kuylaganingizda. Va unda Bevafo. Bevafo qo'shuvini birinchi qo'shuvchilikka kirganimda Umida bilan men yaxshi o'rtoqman. Umida yo'nalishma bu narsadan ham uyalmay haligacha ko'rsa, ha ustoz deb qo'yaman. Beva bo'lmang jonim, Bevafo bo'lmang buncha Bevafo. Shu qo'shuvni menga bering degan edi o'zi. Jinimsa, men birinchi qo'shig'im deb Umidaga qanaqa yo'nalishni aytib, Rustam To'lashov nimasiga olib borganmiz, u aytib bergandek, men o'shani o'rganib yurganman-da, keyin ijro qilganman. Bitta shu faqat Umida Mirhamidova. Bitta Umida Mirhamidova. Boshqa kim bo'lishi mumkin? O'ylab ko'ring. Yoki o'zim aytoraymi? Bugungi kunda u xonanda O'zbekiston xalq artisti. Yulduz opa menga hech narsa aytib bermagan. Yulduz Usmonova haqida gap ketmayapti. O'sha paytlar konservatoriya talabasi edi. Studiyada qaysidir qismlarni, demak, sizni Patpevkami? Balki Patpevkadir, balki Patpevkaga albatta hamma chaqiradi. Balki asosiy ovoz unikidan foydalanilgandir. Yo'q. Anaqa Ozarbayjoncha qo'shig'imizmi? Bilmadim. Sayyorpam Qoziyev. Yo'q. O'zbekiston xalq artisti. Aha. Gulsanam Patpevkaga kelgan. Gulsanam Patpevkaga kelgan. Anaqa studiyada nimada bo'lgan? Beshog'ochdan olib ketganman, o'sha yerda yashardi, unda konservatoriyada o'qa Gulsanam. Bir nechta qo'shig'ingizni kuylab bergan? Yo'q, Parpevkada bo'lgan. Hech qanaqa kuylab bermagan. Asosiy ovozda uni ovozmasdi. Zaynab bilan Zaynab degan qo'shig'imga Parpevkaga chaqirganman. Parpevkada keyin shamday yonib, shamday o'chdida Yulduz opam ham bo'lganlar, ovozlar Parpevkaga mumkinmi hamma qo'shiladi-ku? Xoram qo'shilishi mumkin. O'shanda Parpevka Gulsanam Parpevkalarda kim bo'lgan? Keyin hozirgi qizimiz Aziza, hozirgi kunlarda Aziza Parpevkada bo'ladi. Keyin bitta shamday yonib, o'zlaridan sotib olganman bu qo'shuvni Yulduz opada. Ana o'shanda o'sha joyda ikkalamizni Parpevkamiz bo'lgan. Gulsanam albatta ikkita qo'shig'imda bo'lgan. Bittasi Zaynab, bittasi anaqa do'stdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham to'liq ma'lumot, suhbat, javob bo'ldi, lekin psixolog psixoterapevtlarimiz qabul qilishdimi? Bir savolim bordi. Keling, aniqroq, oydinroq qilib olaylik. Demak, aynan Gulsanam Mamazoitova asosiy ijroni qilmagan. Yo'q. Qanaqasiga bu Gulsanam bilan mani ovozimmi? Umuman boshqa narsa-ku, Parpevkada bo'lgan. Qaysi masala meni qo'yib berib shu yerda dokazat qilib bera olasizlar? Men yaxshi ko'raman shunaqa dokazat istov narsalarni. Parpevkada meni aytib turibman-ku. O'shanda Parpevkada ikkita qo'shig'imda Gulsanamni o'zim to'yiga olib chiqib, o'zim ustozlik qilganman. Xo'p, javob. Studiyaga Gulsanam Mamazoitova ustozi bo'laman. Xalq artisti Gulsanam Mamazoitovani ko'p narsadan o'rgatganman. Taklif qilamiz deganimda shu yerda qizuvro chiqardi. Nimani deysiz? Studiyamizga Gulsanamni taklif qilaman deganimda. Chaqiringlar. Kecha birga edim o'zi to'yda. Xo'p, javob qabul qilindimi? Men juda ham ishonishni xohlardim. Lekin meni maxsus uskunalarim bu gaplarni qabul qilishni xohlamayapti. Nima uchun? Bu menga bog'liq emas. Patpevka bilasizlar, bek vokal degan narsa haqida gap ketyapti. Bek vokal, bek vokal. Mumkin, konservatoriyada o'qigan u payt Gulsanam Mamazoitova. To'g'ri ishlarkan, ishonchim qolmayapti bu narsaga ham meni. Men o'zi texnikaga uchun ishonmayman, o'zimga ishonaman. Lavzimga ishonaman. Demak, javob qoniqarsiz. Qoniqarsiz. Ana shunaqa. Dilfuz opa. Bizdan xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmayman. Bularni endi sekin yechsak bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Savollar qiziqmidi? Savol qiziq. Aytdim, boshni aytib qo'ydim. Pul meni qiziqtirmaydi. Harakat qilasizlar pulni hammasini bermasligiga. To'g'rimi? Men ham sizdan o'qiyman-da. O'shaning uchun mayli, menga pul qiziq emas. Men mazza qildim hozir sizlar bilan.
Lekin asosiysi, mana shu go'zal gullar sizga Flowers Uz do'konidan marhamat va yo'q, bemalol olib turing. Bundan tashqari mana shu plastik kartada siz 500 ming so'm pul yutib oldingiz. Rahmat. Bu pul buxgalterlarimiz tomonidan allaqachon o'tkazildi. Bemalol sarflashingiz mumkin. Bu sizga. Voy, yaxshi ekan. Bunga pul tushirsam bo'ladimi keyin? Bo'ladi, bo'ladi bemalol. Albatta. Voy, yangicha. Yaxshi. Buni ham qo'shib qo'yamiz kachalokka. Tashrif uchun tashakkur, katta rahmat. Ishlarni rivojini bersin. Yurtimizda yer yuzida tinchlik bo'lsa, shunaqa ko'rsatuvlar zo'rlanib boraveringlar. Martabangiz ulug' bo'lsin. Rahmat. Sizlarga ham omad tilayman bersin. Maza qildim. Rahmat.